Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 40 talik oq завтрак набор imizni обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlari mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Ko'rishlari mumkin. Faqat mana shu ustunimizni xalaqit beryapti bizga. Shunday bo'lsa ham обзор qilib o'tamiz. Ko'rishlari mumkin, choynagi набор ni ichida bir dona bo'ladi. Менажница si ko'rishlari mumkin, juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Набор ni ichida bir dona bo'ladi. Салатница si ko'rishlari mumkin. Салатница si to'rt burchak chuqur bo'ladi, mana ko'rishlari mumkin. Sifatiga garantiya beriladi, zararlari o'chmaydi, xudo xohlasa olti dona bo'ladi. Hop, bu yerda kichkina oval, katta oval bir donadan bo'ladi. Solishtirishlari uchun mana ko'rishlari mumkin. Набор ni ichida bir donadan bo'ladi. Ho'p, piyolani o'rniga chashka bo'ladi, olti dona, ko'rishlari mumkin. Ho'p, kosasi ham olti dona bo'ladi набор ni ichida. Ho'p, oltilik tarelkasi ko'rishlari mumkin. Dizayni juda ham ajoyib, juda ham chiroyli chiqqan. Набор ni ichida olti dona, yettili tarelkasi olti dona, osh tarelkasi olti dona bo'ladi 40 talik набор imiz ichida. Ho'p, yangilik, скидка hisobida desa ham bo'ladi. Ko'rishlari mumkin, to'rtta gulli песочница miz yetib keldi. Ho'p, buni narxini aytib o'taylik avval. Buni 1 030 000 qilib beramiz 40 taligini. Hop, песочница mizni ko'rishlari mumkin, judayam ajoyib, judayam chiroyli. Narxi 40 000 so'm. Bizni do'konimizni, kanalimizni nomidan kelganlarga 35 000 so'mdan qilib beramiz. Ko'rishlari mumkin, judayam ajoyib, judayam chiroyli bo'lgan песочница miz, to'rtta gullik, soni cheklangan. Ho'p, buni narxi 1 030 000, buni narxi kanalimizni nomidan kelganlar uchun 35 000 so'mdan. Bizni qo'llab quvvatlashda davom etinglar. Videomizga layk, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08. Bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Do'konimiz manzili: Qo'qon, Farobiy bozor, 20-do'kon. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Bizni kuzatib borayotganlaring uchun judayam kattakon rahmat.